Anchadan beri moliyaviy rahbar lavozimida ishlaysizmi? 15 yil. Unda menga 15 yillik hisobotlar kerak. O'zingizni kim deb o'ylayapsiz? Lamar Blackburn bilan qadrdon do'stmiz. Uni dastlabki mahsulotlarini hatto Radio Shack firmasi ham sotib olishdan bosh tortganda u bilan yonma-yon turganman. Uni ruxsatsiz bir sent ham ishlatmayman. Jahlingiz chiqyapti. Bunisi oshib tushdi. O'ziga xos suhbatlashish uslubingiz bor ekan, janob Wolf. Sizni Mansur Hakani tavsiya qilgandi. U akam Lamarga sizni o'z ishining mohir ustasi deb aytibdi. Unga nima uchun kerak bo'lgansiz? Shuni bilmoqchimiz. Mijozlarimni muhokama qilmayman. Men bu hisobotlar ustida oylab o'tirib, atigi bir yilni hisoblab chiqa olganman, xolos. Siz esa 15 yilni bir sutkada hisobladingizmi? Ha, lekin eng qizig'i hali oldinda. E'tibor bering. Ular pul mablag'larini qalbaki firmaga yo'naltirishgan. Holbuki daromad o'sgan va o'sishdan to'xtamayapti. Xo'sh, 61 million 679 ming. Mayda-chuyda hisoblarsiz. Kimni o'g'irlagan? Taxminlar bormi? Aniqlayapman.